Biz hozir kurash muzeyidamiz. Bu yerda nafaqat kurash sport turi, balki o'zbek xalqining tarixi va uning bugungi kundagi taraqqiyoti bilan bog'liq ham ko'plab osori atiqalar yoki bo'lmasa eksponatlar o'rin olgan. Kurash bu millatimizning ajralmas bir qismi va qadriyati, milliy g'ururimiz hisoblanadi va kurashdagi har bir yutuq bu o'zbek millatining, o'zbek xalqining ham yutug'i hisoblanadi va inchunin o'zbek tilining ham yutug'idir. Jahonga kurash bilan birga o'zbek tili, o'zbek atamalari chiqib keldi va ularning chiqib kelishi qanday yo'llarni bosib o'tdi. O'zbek kurashi dunyoga chiqishda, o'zbek so'zlarini olib chiqishda qanday qiyinchiliklarni boshdan kechirdi va umuman mana bu jarayonning boshlanishi qanday bo'lgandi. Biz ana shular xususida bugun suhbatlashish maqsadida xalqaro toifadagi hakam, O'zbekiston kurash federatsiyasi hakamlar hay'ati raisi Olimjon aka Hayitov bilan muloqot qilamiz. Olimjon aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bu qo'lingizdagi nima bu? Mana hozir ko'rib turganingizdek, Komiljon Yusupov tomonidan mana shu mustaqilligimizning boshlanish davrida o'z tilimiz va o'z kurashimiz bor degan maqola chiqqan. Bu yerda mana shu maqolada ko'rib turibsizki, ta'zim, kurash, to'xta, chala, yonbosh, halol, dakki degan mana shu ibora, ishoralar shu yerda mujassamlashib aytib o'tilgan. Bu butun dunyo masalan o'sha sport gazetida chiqqanda butun O'zbekistondan o'qigan. Bu yerda mana bu birinchi marta chiqqan. Birinchi chiqishi. Birinchi chiqish o'zbek atamalari bilan mana shu hakamlik jarayonlari yaratilgan, lekin baribir izlanishlar bo'lgan. Mana shu kelib 2005-yilda Komiljon Tursunov Yusupov tomonidan o'zbek kurash qoidalari mujassamlashib, uning ichida kurash qoidalari, hakamlik qoidalari, kurashning texnikalari, taktikalar hammasi o'sha yerda ko'rsatilib, bu kitob nafaqat O'zbekiston, butun dunyoga tarqatilgan. Mana shuni asosida barcha dunyodagi hakam bo'ladimi, murabbiy bo'ladimi, u federatsiya xodimlari bo'ladimi, mana shu kurashing bilan bog'liq bo'lgan, kurash o'zbek sporti bo'lgani uchun bu o'zbekcha atamalar bilan hamma joyda aytib kelinayotgan narsa. Mana shu xorijiy davlatdagi hakamlar ham kurash, to'xta, yonbosh, chala degan iboralarni mana shu tilda aytadi va shu bilan birgalikda mana bu 2005-yilda chiqqan kitob ichida kurash texnika va taktikalari bor. Taktikalarning ichida kurashning 7 ta usuli bor. 7 ta usulning o'zi ichiga qamrab olgan 1,5 mingtadan ko'proq usulni ichiga qamrab olgan. Bitta yelkaning o'zidan ishlayapmiz Ibn tomonidan. Bitta yelkaning o'zida 17 xildan ko'proq usul bajarishlar bor. O'shani ham endi hozir Olimjon aka hali usullarga o'tamiz. Men mana bu yerda o'sha bundan 30 yillar oldin o'sha birinchi marta e'lon qilingan maqolani o'qib chiqdim va 11 ta o'zbekcha so'z va harakatlar, hakamlarning harakati belgilangan ekan. Bundan tashqari umuman mana shu hakamlarning harakatlari o'zbekcha yozilishida nimalarga asoslanilgan birinchi bo'lib o'zbek tilidagi o'sha so'zlarni qabul qilishda, masalan, kurashni qoida sifatida, ya'ni boshlash sifatida, halolni sof g'alaba sifatida bilamiz, yonboshni. Bu so'zlarning o'zbek tilidagi o'z o'rni bor, o'z etimologiyasi bor, kelib chiqishi bor, ma'nosi bor. Kurashda u qanday ma'no kasb etadi? Chunki mana o'sha tarixiy davrlarda ham sayillarda kurash bayramlari bo'lgan, kurash to'ylari bo'lgan, o'shalarda ham halol kurash, ana yonbosh bo'ldi, chala bo'ldi, g'irrom kurashma degan atamalar o'sha tarixdan kelib bu zamonaviyga aylangan. Zamonaviy kurash yaratilgandan keyin uning uchun o'sha kurash, to'xta, chala, yonbosh, halol, tanbeh, g'irrom degan atamalar kirib kelgani, bu masalan o'sha kurashimizning bo'layotgan davrada, kurashayotgan davrda, musobaqalar jarayonida bo'ladigan bu o'zbek atamasi bilan yangraydigan iboralar. Bu iboralar hozir butun dunyoda mana shunda. Ya'ni o'sha bu iboralar bundan avval to'ylarda ishlatilgan, chala, dakki berish yoki tanbeh berish bo'lgan. Uni demak shakliga solish, zamonaviy qoidalarga solish jarayoni bo'lgan. Shunda nimalarga e'tibor qaratilgan? Masalan, men kurashni bir necha yildan beri yoritib kelayotgan jurnalist sifatida bilaman, lekin muxlislar uchun qiziq. Dakki nima, tanbeh nima? Dakki bolalarga dakki berish mumkin ota-onasi yoki yoshlarga kattalar dakki berish mumkin, tanbeh berish mumkin. Kurashda bu qanday ma'no kasb etadi? Kurashda endi masalan hozir tanbeh, dakki degan bu ogohlantirish hisoblanadi. Kurashmasdan yursa, qochib yursa, unga birinchi marta senga eng kichkina ogohlantirish tanbeh deyilgan. Yana shu jarayon qayta-qayta takrorlanadigan bo'lsa, unga dakki bergan. Undan tashqari yana shu narsani yana takrorlasa, mana hakamlar guruhi tuzilgan,
ular ham mana shu o'zbekcha aytadi. Yana shu agar bo'lmaydigan bo'lsa, haligi 3 ta hakam bilan gaplashib, sen endi tanbehga ham, dakkiga ham nima qilmading, quloq solmading yoki shuni bajarmading, endi kurashdan chetlashtir deb g'irrom degan narsani berilsa, u kurashdan chetlashtiradi. Bu bunga ham unga masalan o'sha jarayonni butun umrida keyin yodlab qoladi. Tanbeh olsang nima bo'ladi, dakika olsang nima bo'ladi, g'irrom bersang o'zi chetlashib ketasan. Yana bu so'zlarni yana ma'nosi shunday aks etyaptiki, har bir o'sha tanbeh yoki dakki yoki g'irromning ortida raqibiga ham beriladigan baholar ham turibdi, to'g'rimi? Masalan, bir dakki olsa qaysidir ma'noda nargi raqibiga chala bu berilishi mumkin yoki tanbeh olsa mana shunday tarzda ham so'z ma'nosi yana ham kuchaytirish holati yuz beryapti. Bu masalan bitta tanbeh berdi degani bilan u tugab qolmaydi. Chunki mana shu kurashchi kurashmasdan unga tanbeh beriladigan bo'lsa, uning raqibiga chala bahosi yoziladi. Chala bahosi yozildimi, u raqibi undan oldin ustunlikda ketyapti. Agar shu bilan mabodo uchrashuv, bellashuv jarayoni tugab qoladigan bo'lsa, bu o'sha tanbeh olgan hisobiga yutqazgan hisoblanadi. Buni keyin bular hamma kurashchilar hozirgi butun dunyoda buni bilib olganlar, iloji boricha tanbeh olishga, dakka olishga, g'irrom olishga harakat qilmaydi. Faqat usul bajarish uchun hammasi harakat qilishadi. Kurashimizning juda ko'p usullari bor. Har xil usullari, adashmasam hozir jahon miqyosida qabul qilingan bir 7-8 ta usul bor, lekin xalqimizda, to'ylarda ming yillardan beri qo'llanilib kelayotgan minglab usullar borda. Mana shu usullarni ham bugungi kunda xalqaro assotsiatsiya jahon sport terminologiyasiga, atamalariga o'zbekcha so'zlar bilan kirityaptimi? Mana shu gilam so'zi bor yoki yaktak so'zlari bor. Mana shu so'zlar ham qanchalik kirib boryapti hozir jahon sportiga? Mana jahon sportiga men o'zim o'sha xorijiy davlatlarda bo'lganman, ularda seminar o'tkazganman, ishlagan. Mana oddiy bir Tailand olib qaraydigan bo'lsak, Tailand. O'sha yerda ular universitet o'rtasida kurash musobaqasi qo'yilganda, ochilish marosimida kurash bebaho qadriyat. Kurash o'zbek sporti. Kurash dunyo sevadigan sport. Kurash endi navbat olimpiada degan o'sha ko'rgazmali chiqishda ko'rganimda men o'zim qoyil qolganman. Bular bizdan hech kim so'ramagan. Endi hozir olib qaraydigan bo'lsangiz, nafaqat masalan hozir kurash, to'xta, yonbosh degan o'zbek atamalar emas, usullar, mana 7 ta usul deb savol beryapsiz. 7 ta usulning ichida 1,5 mingtadan ko'proq usulni o'z ichiga qamrab olgan. Bular chil deydi, ichkaridan chil, tashqaridan chil qilgan, tashqaridan yonbosh, ichkaridan yelka, hammasi masalan o'sha o'zbek atamasi bilan takrorlanadi. Men mana o'sha sohil bo'yi Osiyo o'yinlarida o'zim ko'rganman. Hindiston masalan kurash federatsiyasida ishlaydigan murabbiy bilan Tailand ikkovi chiqayapti. Bular o'sha usulni bajarayotganda hindistonlik kelyapti-da, chil bajar, chil deyapti. Shogirdiga. Lekin Tailand kelyapti-da, chap tomondan yonbosh qil degan narsalar o'zbekcha aytishi odam o'sha paytda qanday hayajonlanib ketadi. Chunki bizning millatimizning o'zimizning tilimiz, o'zimizning o'zbek tili, o'zimizning o'zbek sportimizning kurash bo'ladi. Dunyoda masalan o'sha kurashning iboralari, kurashning ishoralari hammasi o'sha yerda yangrayapti. Endi Olim aka, mana bu yaktak so'zi ham o'zbek tilidan butun dunyo sportiga kirib bordi. Gilam so'zi umuman kurashda qo'llaniladigan belbog' so'zlari hech qanday o'zgarishsiz qabul qilindi. Bu yaktakning tarixi qanday? Endi mana tarixdan keladigan bo'lsak, har bir o'z hududlarda, mana Surxondaryo, Qashqadaryo, Buxoroda Surxondaryo jilak deydi, kurta deydi. Buxoroda choponan kiygin deydi. Xorazmda jekman kiy deydi. Lekin buni masalan hozir aytib o'tganday zamonaviy kurash yaratilgandan keyin yaktak degan narsa kelingan. Dunyoda kurtka deydi, kimono deydi. Yaktak degani ham o'zbek tilida. Bu birinchi nusxasi bo'lsa kerak, qora bo'lib turibdi. Bu birinchi masalan o'sha kurashimiz o'sha mustaqillik davrida boshlagan paytlari ana shu holatda har xil yaktaklarda kurtka deyishgan, kiyib chiqqan. Bundan keyin mana shu to'xtamda bu bir marta, 2 marta qilgandan keyin bu asos solinib, undan keyin bu xalqaro darajaga olib chiqilgan. Hozirgi kunda o'sha aytib o'tgandek kurash yaktaklari ko'k, yashil, qizil, oq ranglar bu bayroqlarimizdan kelib chiqqan bayroqlar, ranglar. Bu butun dunyo mana shu bilan kurashyapti. Endi Olimjon aka, mana shunda hozir butun dunyoda o'zini millatini, o'zini tilini olib chiqish har bir xalq uchun faxr, iftixor. Bugungi kunda mana shu hakamlar hay'ati raisisiz, O'zbekistonda xalqaro hakamlar hay'ati a'zosisiz.
umuman butun dunyoga o'zbek kurashini, o'zbek so'zlarini olib chiqishda nima ishlar qilinyapti, nima ishlar qilindi, tajribalarda nimalar bor? Endi bu o'z-o'zidan bo'lgani yo'q. Bu albatta avvalambor mana shu kurash zamonaviy kurashga aylantirildi. Jozibasi baland, jozibasi mana chiroyli bo'lgan sportimiz hozir butun dunyoda kirib borgan. Men o'ylaymanki, mana Yevropa o'yinlarida ham hozir o'sha kurash musobaqalari bo'ladi. Islom o'yinlari bo'layapti. Butun dunyo universiadasi bo'layapti. Hozir shu yerda ham kurashlar xudo xolasa o'sha yerda musobaqalar rasman bo'lib o'tadi. Ilmiy izlanishlar bo'layapti. Yoshlarimiz bilan, qizlar kurashchilari bilan, faxriylar bilan ham hammasi o'sha ilmiy tomonlama ko'rib chiqilib, o'sha tomonda asos solinib, ilmiy tomonlama hammasi asoslab beriladi. Mana siz o'sha Lotin Amerikasida, Yevropada, Osiyoning ko'plab davlatlarida, Afrikada bo'ldingiz. Ularning o'sha o'zbek tilini o'zlashtirish jarayoni qanday? Masalan, qaysi davlatlarda ko'proq o'zbek tilini kurash atamalarini yaxshi, to'g'ri ifodalashadi, to'g'ri qo'llashadi? Endi men o'zim mana shu nima deymiz? Dunyoning 40 ga yaqin davlatlarida ishtirok qilgan, musobaqasida ishtirok qilganman, seminarlar tashkillashtirganda o'shada o'qitish jarayonida ishtirok qilganmiz. Mana shu butun dunyodagi mana hozir Eron hakamlar hay'atini boshqaryapti. O'shalar ham o'zimizda shogirdlikka qilingan. Kurash atamalarini qilishda. Lekin o'zbek tilini dunyoda o'zlashtirib olish juda oson ekan. Chunki birinchi masalan o'sha katta seminarni Dominikan Respublikasida o'tkazganda 40 ta shtatdan murabbiylar kelgan, 40 ta murabbiy. Yonida ularning sportchisi ham bo'lgan. 80 ta o'sha ishtirok qilishgan, 80 kishi. Lekin bular mana shu bir oy ichida o'zbek atamalarini, o'sha hakamlik atamalarini, ishoralarini, iboralarini o'rgangan, to'g'ri bajarishni, ovoz bilan chil, yonbosh, supurma, halol, qo'shcha, ichkaridan qo'shcha degan narsalarni ham o'sha bir oy ichida o'zlashtiryapti. Demak, bu bizning millatimizning bo'lgan o'zbek millatining kurashi bilan birgalikda bizning dunyoda tilimiz ham yangramoqda. Hozir mana ko'rdingizki, millatimizning tilimiz bor, o'zbegimizning kurashi bor degan narsa ikkovi bir-biriga qo'shma holatda ketyapti. Men o'ylaymanki, indigi faqat bitta maqsad bu olimpiada. Ukraina kurash federatsiyasining prezidenti Vladimir Machuk, sizlar bitta narsaga yuguringlar, harakat qilinglar. Mana Osiyo o'yinlari deymiz, Yevropa chempionatlari deymiz, u yerda chempion bo'lgan sportchi bayroq bir marta ko'taradi, keyin yana musobaqadagi bayroq tushiradi degan. Lekin olimpiadaga kirsa degan, Dunyo olimpiada qo'mitasida o'zbek bayrog'i butun umr hilpirab turadi degan narsa bu juda ham hayajonli, juda ham to'g'ri, juda ham muhim narsa. Faqat olimpiada. Demak, bu yo'lda albatta biz o'zbek kurashchilariga, polvonlarimizga, barchasiga omad va muvaffaqiyatlar tilaymiz. O'zbek kurashining ravnaqi bilan birga o'zbek tilining ham rivoji uchun qo'shayotgan hissalaringizga bu borada biz omadlar tilab qolamiz va sizni 21-oktyabr o'zbek tili bayrami kuni bilan tabriklaymiz. Rahmat. Men ham shu fursatdan foydalanib, mana shu o'zbek kurashi bilan, o'zbek sporti bilan shug'ullanayotgan, o'zbek sportini dunyoga chiqayotgan insonlar, ustozlarni, mana shu dunyoda o'zbek kurashi bilan shug'ullanayotgan barcha kurash rahbarlari, murabbiy, hakamlarni va o'zbek kurashi bilan birgalikda o'zbek tilimizni ham dunyoda tanitayotgan insonlarga hammasini shu til bayrami kuni bilan tabriklayman, ishlariga omad tilayman. Rahmat. Demak, mana hozir tinglaganingizdek, o'zbek kurashining ravnaqi, o'zbek kurashining dunyodagi taraqqiyoti, o'zbek tilining taraqqiyotiga ham qaysidir ma'noda katta hissa qo'shmoqda. O'ylaymizki, o'zbek tili va o'zbek kurashi birgalikda rivojlanib, dunyo miqyosida katta sahnalarda o'zbek tili, o'zbek kurashining g'alabalari bilan birgalikda yangrayveradi.